Samarqand shahrida odamlar xorijdan yuborilgan pul jo'natmalarini o'z vaqtida ololmay sarson bo'lyapti. Bu haqda Ozodlikka shikoyat qilgan samarqandliklar banklarning oldida tumonat odam yig'ilganini, ba'zan kuni bilan navbatda turishayotganini aytishyapti. Bank mutasaddilari bu holatni shahardagi xorijdan keladigan pul jo'natmalarini beradigan bir qancha mini bank o'z faoliyatini to'xtatgani bilan izohlamoqda. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Samarqanddagi banklarda xorijdan yuborilgan pulni ololmayotgan Zokirjonning Ozodlikka aytishicha, u 2 kundan buyon sarson bo'lyapti. Ipak yo'li bankining Samarqanddagi Umar filiali, Capital Bank, O'z sanoat qurilishi bank, Orient Finance Bank, Tron Bankda odamlar pul jo'natmalarini olish uchun uzundan uzun navbatlarga turishga majbur bo'lishyapti. Avvallari bir kunda 100-150 ta odam pul olgan bo'lsa, endi zo'rg'a 60-70 kishi olyapti. Bank xodimlaridan buning sababini so'rasak, xodimlarimiz ta'tilga chiqqan yoki ishdan ketgan degan bahonani qilyapti, deydi Zokirjon. Rossiyada mehnat muhojiri bo'lgan o'g'li yuborgan pulni olgani kelgan onalardan biri ham jazirama kunlarda odamlar qiynalayotganini aytdi. O'g'lim Zolotaya koronadan pul jo'natdim degandi, shuni olgani kelsam tumonat odam meni ham 76 nomer qilib navbatga yozishdi. Biroz o'tirdim, lekin issiqda damim qaytib ketdi. Boshqa kun olarman deb uyga ketdim, deydi Onaxon. Ipak yo'li bankining Samarqand shahridagi Umar filiali boshqaruvchisi o'rinbosari Sirojiddin Siroshqulov pul jo'natmalarini olish uchun katta navbat vujudga kelganini tan oldi. O'rinbosar buning ikkita sababi borligini aytdi. Boshqa banklar ishlamayapti, men ko'p mini banklar, shuning uchun bizlarda odam ko'payapti-da, bizlar sabab faqat shu aka. Menga shunaqa ma'lumot bor-da, boshqa banklar masalan oldin Dagvitsi ko'chasida 4-5 ta mini bank bo'lsa agar, hozir 2 ta mini bank qolganda aka, tushunyapsizmi? Mablag' yetarli, hammasi yetarli aka. Shuning uchun u yerda odamlari bizga kelganda aka. Keyin bir xil perevodlar u banklarda yo'q ekan. Masalan, Zolotaya koronna degan perevod bizda bo'lganligi uchun ko'plari Rossiyadan shu Zolotaya koronna perevod orqali yuboradi. Va boshqa bir xil banklardan ana shu perevodlar bu ham bir savollardan biri ekan. Deydi Sirojiddin Siroshqulov. O'zbekiston Markaziy bankining o'zini tanishtirmagan mulozimi mini banklarni ochish va yopish tijorat banklarining ichki ishi dedi. Har bir tijorat banki o'zi ochgan mini bankini yopish huquqiga ega. Mini banklar bankka va aholiga qancha foyda keltirayotgandan kelib chiqib bu haqda qaror olinadi, dedi Markaziy bank xodimi. O'zbekistonliklar Rossiyadan pul jo'natish bo'yicha mustaqil davlatlar hamdo'stligi vatandoshlari orasida birinchi o'rinni egallab kelmoqda. Rossiya Markaziy banki hisobotiga ko'ra 2016 yil davomida o'zbekistonliklarning vataniga yuborgan jami mablag'i 2 milliard 741 million dollarni tashkil etgan. O'rtacha hisobda Rossiyada mehnat qilayotgan har bir o'zbekistonlik o'tgan yilda oyiga 279 dollar pul yuborgan.